Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Nutcraft. Xo'p, bugun biz sizlar bilan har kuni 15 ana сложности нормальный bo'lishi kerak. Xo'p, birinchisi daraxt ko'ramiz. Xo'p. Ko'ladik. Endi xo'p. Birinchi hozir biz uy qurib olsak, ko'proq yashashga ko'proq kun bo'ladi. Bir marta o'lgunimizcha o'ynaveramiz. Любой narsadan o'lib olishni farqida yo'q. Agar biz not Gamecraftdan kalabal olishimiz uchun streamda elita bo'lsak, hozir 42 tamiz. Obuna bosib qo'ying. Elita bo'lsak, birga stream qilamiz. Xo'p, bolalar. Bestak qilaylik. Bestakni qo'yib turib. Xo'p, bolalar. Bunday qilib. Mana. Mecham qo'laylik, mech emas, topor qilsak tezroq qilamiz hamma yoqda. Hozir bizni yetadimikin? Yetsa yetib qolsa kerak. Qayerdan boshlasam ko'ylashdi. Mana shular ichida nimadir bor deyishadi, endi bilmadim. Hech narsa yo'q ekan. Sizlar uchun tekshirib berdim. Hech kimdir bilmagan bo'lsa, oddiy blok. Mana oddiy blok. Xo'p, o'nta Olimjon degan bolaman. O'zim avtorlik berganman o'ziga. Xo'p. Pastga ko'rmaymiz. Cho'tta chiqmayapti, ha, bo'ldi. Har yili man sizlarga bitta ideya aytaman. Uy qurishga erinayotgan bo'lsalaring, menga o'xshab sxema qilinglar. Короче, bunday qilib uzun tunnel qilasizlar. Bunday qilasizlar, bo'ldi. Bo'ldi уже bizda. Bunday qilib что-то не то. Ana bo'ldi. Xo'p. Endi kaminli narsalar qilamiz. Uyda biz derevdan qilamiz. Polni kamindan qilib beramiz, chiroyli bo'lishi uchun. Tepaga chiqqani blokim bor. Bunday qilib chiqarsam ham lekin ancha foydali bo'laman. Короче, keyin xo'p, nima qilsam ekan? Xo'p, bolalar. Taymeri biz hali boshlan tugagani yo'q. Xo'p. Bo'ldi. Va tayyor. Endi bunday pastga o'ynaymiz. Kichraytirib ketaveramiz. Bunday ko'ylab sekin ketaveramiz. Blokimiz bor. Yaxshi. Ugul topdik bo'ldi. Yaxshi. O birinchi ugul. Ko'p ekan bu yerda ugul. Shu joyga bunday qilib palka qilish kerak, birinchi palka olib bermabman. Fakil bosib o'rardik bo'ldi. Mayli, hozir mana shu tunnelni bo'shatib chiqaylik-da, keyin bir gap bo'lar. Bo'shat tunnel. Почти bo'shat. Buni ham ko'ylaveramiz, har bir ehtimolga qarshi kerak bo'ladi. Ketganmiz, sinib ketmasa ko'ylayman. Sinmaydigan umiddaman. Xo'p, mana chiqoldi. Mana shuni ko'ylab nechta ekan? Mana shuni oxirigacha ko'ylab qo'y. Sinsa ham. Qolmadimi? Yana bor ekan. Necha qoldi? Sam yana ko'p ekan. Ugl zavod topib oldim shekilli bo'ldi. Nima deysizlar? Bitta ikkita ugl qoldi, endi mayli. Bizga kerak emas. Ketdi bolalar. 43 ta bilan ugl ham topdik. Bo'ldi. Mayka qilar ekan. Не понял. Tamam. Har doim опасный degan yamalayni сразу yo'q qilib, dem qilib. YouTube kanalimga, Telegram kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Bu yerda qiziqarli videolar bo'ladi. Ссылкасы. Bilinib bo'lsa ham baribir farqi yo'q. Bepulmi? Siz bratanda nima bu bilmam cho'chqa bo'lsa kerak. Mayli, man katta daraxtni rubis qilaylikchi. Ketdi katta daraxt. Daraxt ketdi. Daraxtlar qolmadi. Uni ham sindirib qo'ysam keyin bo'ldi. Ha, uni cho'tga ish qilamiz. Hozir bu yerda craft qilaylik, boshqa joyga borsak, bu yerda daraxtlar bo'lmaydi, normal chiroyli uy qurib bo'lmaydi. Birinchi hozir biz anaqa qurollar bilan to'g'rilanib olishimiz kerak, qurol. Kirka qilamiz birinchi. Topor, mech. Endi bularda afsoniki kerak emas, hozircha tutib tursin yonimizda. Endi bularni almashtirib chiqamiz. Keyin bularni almashtirib chiqamiz. Xo'p. Уголь tursin, palachka qo'yib maksimum bo'lsa 12 ta yetadi. Keyin ovqatimiz tursin, doska tepaga olib kirib turamiz. Bo'ldi, tayyormiz. Qornimiz ochmas ekan, xo'p. Xo'p. Qayoqqa qilmoqchi edik? Hozir yozamiz, chiqadi. Jamshali yaxshi qilmasa ham endi lodka deb yozasizlar bo'ldi. L O D. Mana lodka. Bir dona yetadi. Endi biz bu yerdan suramiz bolalar. Bilasizlar. Aytdim sizlarga. Bu daraxtimiz qurib ketdi. Olsak, maza qilmaydi. Hop. Oldik. Bu yerdan endi suramiz bolalar. O'tiraylik. Ses ketdik. Arabskiy drift qilamiz. Oh, valni ketdik bolalar. Schumacher. Shu qaranglar bolalar. Everest dedi. Joyga keldi. To'g'riga zo'r ekan. Uzoq qolib ketmasin. Bo'lmaslik uchun tomondan qilamiz.